Akalar, Qo'chqorda yaxshi variantidan mana bunday simjun, oyoq kengliklari zo'r, toza arashan variantidan olaman deb qidirib yurgan bo'lsalaring, akalar, bugun videoni oxirigacha ko'rasizlar. Xudo xohlasa, sizlar uchun urug'likka qo'zi qo'chqorlarda zo'r variantlardan chiqadi. Bo'ldi, mana shunday turaversin, aka. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'ringlar, Qo'chqorni boshqachalardan chiqadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Navro'zbek uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalarimiz. Hop, qo'y ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari hamda mana bunday toza qonli arashan urug'likka qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idan, ya'ni arzonchilar, оптом chilar qishlog'idan video съёмка larimizni olib boramiz. Xudo xohlasa, akalar, laykni bosib tursalaring, bugun hafta kuniga seshanba, 2026-yil 17 fevral, akalar. Bugun biz o'sha kanalimizda har doim qo'ylar narxini zo'r qilib qo'yib berayotgan akamiz Tojivoy akamizni xonadonlariga, ya'ni mini qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Tojivoy aka, tuzukmisiz, charchamasdan? Kelibsiz. Aka, xudo xohlasa, qo'ydi zo'rini olib kelibsiz, aka, bir sekin o'zi to'laydigan variantdan ekan, xudo xohlasa, aka. O'zi to'laydigandan. Tojivoy aka, bunda yoshlari qanaqa? Yoshlar qo'zi buni hali mana. Jonivor. Ko'z tegmas. Hali qo'zi bular. Hali qo'zichoq. Hop, buni, aka, videoni cho'zmasdan tez-tez ma'lumotlarni beraylik. Nimagaki, bu videoni katta odamlar ham ko'radi, shuning uchun vaqtlari o'tib ketib qolmasin, aka. Bo'ldi. Na, buni endi chiroyli qilib ma'lumotlarni bering. Yoshlari qo'zi, Yoshlari qo'zi. Yedi ishsiz sog'lomliklarigachi. Yeb ichishda muammosi yo'q. Yeb ichishda sinovdan o'tgan qo'ylar. Yedi ishsidan muammosi yo'q. Bo'ybastlarni nechiga beramiz, aka? Qo'ylar 80 ga olishaveradi. Bo'ybastlarni, akalar, bemalol behijolat 80 ga olaverasizlar. 80 plyus ham chiqadi. 80. 80 ga olishaveradi. 80 ga olaverasizlar. Dumbalarni qaranglar, mana. Разрез lari dakan, savdo xolosida dum-pum aralashmagan, oyoq kengliklari yaxshi. Chiroyli, zo'r variantidan olaman deb qidirib yurgan akalarimizga. Hop, Tojivoy aka, buni доставка larini qayergacha qilib beramiz, aka? Toshkentga da qilib beramiz. Toshkentga da bor. Toshkentga da доставка si bor. Undan kelishgan holda. Jonivor. Buni haqiqiy zo'ridan olaman deganlarga tavsiya qilamiz. Akalar, xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib tursalaring, bundan keyingi ham yaxshi-yaxshi qo'chqorlar chiqadi. Yedi ishsizga garantiyalari beriladi bir haftaga. Bir hafta garantiya. Xudo xohlasa, akalar, telefon qilaverasizlar, yedi ishsizga garantiya. Jonim. Bel tekisliklariga mana qaranglar, akalar. Bu simjunligiga, belini tekisligiga, dumbani joylashuvlariga, mana bu yerda yuzlariga, oyoqlariga, hamma tomonlama kastaklariga e'tibor beringlar, akalar. Qo'yda zo'rini olaman degan akalarimizga, xudo xohlasa, tavsiya qilamiz yaxshi variantidan. Hop, Tojivoy aka, endi buni hop elga tushadigan qilib, chiroyli qilib bo'lishini narxini ayting, aka. Bo'ladiganini ayting. Bo'ladigan aytaymi? Ha, bo'ladiganini. 6,5 million so'mga Toshkentga da доставка sini qilib beramiz. 6,5 million so'mga Toshkentgacha доставка si bor a? Toshkentgacha доставка si. Akalar, 6,5 ga. Доставка si bilan Toshkentgacha, xudo xohlasa, доставка si ichida 6,5 million so'mga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Azmas xayriga o'tib beriladimi, aka? Telefon qilgan odam ishini bitiramiz. Xayri sunnatiga, xayri sunnatiga o'tiladi. O'tib beriladi. Доставка lari 12 ta viloyatga bor a o'zi aslida. Kelishilgan holda. 12 ta Toshkent viloyatga narxi bor. Kelishilgan holda. Ha, Toshkentdan uyog'iga kelishilgan holatda, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, biz bo'lmasa ikkinchi partiyalarimizga ham zo'r qo'chqorlar chiqadi. O'shalarni olib chiqamiz, akalar. Akalar, ikkinchi partiyamizga mana bunday kelishgan, xudo xohlasa, bellari ham tekis. Dumba quyruqlari, oyoq kastaklari, undan tashqari mana dumba разрез lari, qaranglar, akalar, до конца разрез, hamma tomonlama kelishgan zo'r variantdan olaman degan akalarimizga. Tojiboy aka, buni ma'lumotlarini bering, aka. Buni ham hali yoshlari qo'zi mana, ha? Qani? Mana. Yoshlari qo'zi, akalar. Qo'zi mana. Ancha muncha ekitish qo'yga, akalar, dam beradi. Реальный gap, ekitish qo'yga dam beradi. Kalla Mana boshi oyoqlarini bilan. Qaranglar. Tuyoqlari ustida, xudo xohlasa, akalar, stakan tuyoq, kalla boshlari ham chiroyli, kelishgan variantidan. Eng qizig'i, mana bunday qaranglar, simjun zo'r variantidan olaman deb, olib ko'paytiraman deb qidirayotgan akalarimizga tavsiya qilamiz. Dumba разрез lari zo'r. Xudo xohlasa, 10 ta 15 ta sovliqqa, xudo xohlasa, qo'chqorni tayyor qilib qo'shinglar, akalar, xudo xohlasa, maza qiladigan variantlaridan. Tulayapti o'zi ham, jonivor. O'zi ham mana tulab turibdi, akalar, mana qaranglar. Mana. Mana qaranglar, akalar, o'zi tulab turibdi, xudo xohlasa, tulovga kelgan. Tojivoy aka, bo'ybastlarini nechiga beramiz? Buni bo'yboslarni 85 ga olishaversin. Bo'ybastlarini 85 ga olaverasizlar, akalar. Behijolat o'lchangan. Endi o'lchab ko'rsatamiz degani ekishimiz, o'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar, akalar. Lekin qo'chqor haqiqatdan zo'r narsa, akalar, mana. Oyoqlari hamma tomonlama kelishganidan yaxshi variantidan olib ko'paytirib boqaman deganlarga. Hop, 7 ishchisiga garantiyalari bor. Yeb ichishlarga hammasini bir haftaga garantiyasi bor. Ha, dostavkalari Samarqandgachami, Toshkentgachami? Toshkentgacha. Samarqand Samarqandlik akalarimizga ham yetkazib berasiz-da, agar Xudo xohlasa. 12 ta viloyatga yetkazib Ha, beramiz. Samarqandlik akalarimizga ham yetkazib beriladi akalar, behijolat telefon qilaverasizlar. Hop, Tojiboy aka, Xudo xohlasa, hozir ham sovliqlarga qarab turibdi, lekin ertadan keyin qo'shsa zo'r bo'ladi aka. Qanday bo'laveradi ertagadan. Hop, endi buni aka narxini nima deymiz aka? Buni narxini 7 million, 7 million yo'q narxi. Hop. Boladan qilib aytib qo'yaylik. Ha, bo'lishini aytdim aka. 6 million 600 ming so'mga Toshkentgacha dastavkasini qilib beramiz. Akalar, 6 million 600 ming so'mga telefon qilganga xayri bor a? Hayron o'tib beramiz. Xudo xohlasa akalar telefon qilasizlar, xayr sunnatiga o'tib beriladi, lekin qo'chqor haqiqatdan kelishgan yaxshi narsa ekan. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, qo'chqorni zo'r variantidan ko'z tegmasin. Yoqqan bo'lsa akalar, mashalloh deb kommentariy yozib ketishni unutmaymiz. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga ham urug'likka qo'chqor Tojiboy aka. Ha, o'g'liqqa qo'chqor. Hop, buni ma'lumotlari qanaqa endi? 7 ishchisi, sog'lomligi, Muammosi yo'q, ko'ryapsiz qonunlarni. Ertalab 7 ishchidan sog'lomligidan umuman muammosi yo'q a? Umuman muammosi yo'q. Yoshlari qanaqa buni? Qo'zimi bu? Gel qo'zi mana. Ha, jonivor. Qo'zi yo'q. Lekin ancha-muncha ekitish qo'yga dam beraveradigan variantidan ekan aka. O'ta kelishgan jonivor. O'ta kelishganidan zo'ridan olaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz akalar. Oyoq kengliklari, dumbalari rakita dumba, belini kengliklariga, oldi ko'kraklariga bir martadan e'tibor beringlar. Yuz boshlariga mana. Quloq joylashuvlarini qaranglar akalar, quloq joylashuvlari ko'zdan ancha pastda turibdi, xudo xolasa. Qo'yni yaxshi variantidan olaman deganlarga. Hop, Tojiboy aka, bo'ybastlarini nechiga beramiz buni? Buni bo'y paslan 80 plyusga olish olsin. Bo'ybastlarini 80 plyusga olaveradi, xudo xolasa. 80 plyus Akalar, lekin to'g'risi gap 85 ham chiqib qoladi aslini olganda. Olmasin bag'ani o'lchaganda. Ha, borgandan keyin xudo xolasa akalar ertaga muammo Rizolatchi bo'lmasligi bo'lmasin. kerak. O'shaning uchun 80 plyusga olaverasizlar. Hop, Tojiboy aka, eng qiziq joyi buni aka narxi. Videomizni tezlashtiraylik deyapman-da, nimaga aka, aka partiyamiz ko'proq bo'lyapti, o'shaning uchun video zerikarli bo'lib qolmasin deyapman. Narxiga nima deymiz aka buni? Buni ham 6,5 million so'mga Toshkentgacha dastavkasini qilib beraman. 6,5 million so'mga akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Xayr sunnatiga aka chiroyli qilib o'tib berasizda aka. O'tib beramiz, telefon qilgan odamni ishini bitamiz, o'tib beramiz. Telefon Akalar telefon qilaverasizlar, xudo xolasa telefon qilgan odamda обязательно ishi bitadi. Tojiboy akamiz har safar qo'y chiqaryaptilar akalar. Haqiqatdan arzon, sifatli narsalar chiqaryaptilar. Xudo xolasa telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar, ishlaring bitadi. 4-partiyamizga ham yaxshi qo'chqorlardan chiqadi akalar. Videoni oxirigacha ko'rib, kuzatib, laykni bosib, otangga rahmat deb turinglar, xudo xolasa. Qo'yda zo'rlardan chiqyapti. Akalar, qo'ylar realniy arzon chiqyapti. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, sirazi olinglar, xudo xolasa. Ulgurib qolinglar. Bunaqa narx juda ham kamdan kam bo'ladi. Tojiboy aka, bo'lmasam biz 4-partiyalarni boshladik aka. Boshladik. Akalar, hop, 5-partiyamiz akalar, xudo xolasa 5-partiyamizni ham boshlab oldik. Mana bunday hamma tomonlama chiroyli, kelishgan yaxshi variantdagi, bular ham qo'zimi? Bular ham qo'zi. Yaxshi variantdagi qo'zi qo'chqorlar akalar. Zo'radan olaman, mana bunday yurishlari ham udaridan bo'lsin, kastaklari tinig'idan bo'lsin deb qidirayotgan akalarimizga tavsiya qilamiz, xudo xolasa. 7 ishchi sog'lomliklariga nima deymiz aka? Ishlari umuman muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Bo'ybastlarichi? Bo'ybaslar buni ham 80 plyusga olish olsin. Buni ham 80 plyusga. 80 plyusga olish olsin. Akalar, buni ham xudo xolasa 80 plyusga olaverasizlar, hamma tomonlama udar. Yaxshi variantidan. Sifatini qaranglar akalar, yaltirab turibdi xudo xolasa. Buni yana anchadan keyin jullarini taglab mashinkadan olib boqsalaring, bitta yuvib qo'ysalaring, xudo xolasa yaltirab, tiniq bo'lib turaveradigan variantidan akalar. Hop, Tojiboy aka, buni endi narxini qanaqa aka? Ikkalasini bitta joyga olganga ham deydi. Ha. Bitta joyga olgan odamga xudo xolasa arzon qilib berasiz a? 6 million 200 ming so'mdan 12 million 400 ming so'mga Ha. Toshkentgacha dastavkasini qilib. Toshkentgacha ketaveradi. Donalab olgangachi? Tayini qilib beraman. Donalab olganga ham o'sha puldan. Olganga o'sha narx. Donalaganga ham o'sha narx, jupiga olganga ham o'sha narx. Xudo xolasa akalar, bunaqa variant qayda bor? Navro'zbek uz kanalida bor akalar. Xudo xolasa telefon qilasizlar, xayrini qilib berasiz aka. Akalar, xayri qilib beriladi. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarimizni Dahshatdan qoldi. bitta dahshatidan qoldi. Keyingi partiyalarimizni, ya'ni so'nggi partiyalarimizni boshladik aka. Akalar, so'nggi partiyamizga chiqqan qo'chqorni qaranglar. Oqto'yidan xudo xolasa. Zo'ridan olaman, chiroyli mana bunday garbonosli, quloqlari uzun-uzun variantidan bo'lsin deb qidirayotgan akalarimizga tavsiya qilamiz. Oyoq kengliklari yaxshi, dumba tikkaliklari hamma tomonlama kelishgan. Hojiboy aka, buni yosh oyliklari qanaqa? Buni yosh oyliklar mana. O'zlar ko'rib olishsin mana. O'zlari ko'rib olishaveradi. Qo'zichoq, xudo xohlasa akalar. Qo'zichoq. Bo'ybastlari qanaqa aka buni? Bo'ybaslar 80 ga olish olsin. Bo'ybastlarini akalar, xudo xohlasa 80 ga olaverasizlar, haqiqatan chiroyli. 80 oshiq ham chiqadi, 80 ga olaverasizlar. Mana oyoq kastaklari, xudo xohlasa hammasi stakan tuyoq, chiroyli kelishgan, yaxshi narsa. Hop, buni yetish, sog'lomlik hamma tomonlama garantiya. Ha, o'ta garantiya. Yetishlar o'ta zo'r. Narxini nima deymiz? Buni narxini 6 million so'm, Toshkentgacha. Toshkentgacha dostavkasini 6 million so'mga telefon aloqaga chiqarasizlar. Akalar, buni qaranglar. Yuzlar bilan. Quloq joylashuvlari hamma tomonlama kelishganidan, chiroylisidan zo'radan olib ko'paytirib yuraman degan akalarimizga xudo xohlasa tavsiya qilamiz. O'zbek. Ha aka. Buni bitta tanishdan oldim. Bitta tanishdan. Ha, tanishdan. Ishonchli odamman. Inasi 95 ekan bo'yi. Inasini bo'yi 95. Ha. Sovliqdi. So'g'riq. Ha. Qo'chqor 1 metrdan oshiq ekan bo'yi. Ha, otasi 1 metrdan oshiq. Xudo xohlasa ota enasi tayin yaxshisidan olaman deganlar telefon qilib aloqaga chiqinglar. 6 million so'mga real yaxshi narx bunaqa qo'ydi. 6 million so'mga chiqayda bermaydi akalar. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, xayrini ham qilib beradilar. Tojiboy akamizda arzon, xudo xohlasa qo'ydi. Garbanoslar ham zo'r. Akalar, bugunga mana shu qo'ylarimiz edi. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh chorvalaringga baraka bersin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.